Salom barchaga, bugun sizlar bilan va nihoyat haqiqiy mexanika klaviatura haqidagi video obzori ko'rib o'tamiz. Bluetooth kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan B820R modeldagi ajoyib ko'rinishdagi mana bizda mexanik klaviatura, haqiqiy to'laqonli mexanika klaviatura olmoqchi bo'lganlar uchun bu eng zo'r variant desam bo'ladi. Xo'p, kelinglar unda birinchi galda ushbu klaviatura unboxing qilamiz va uni texnik xususiyatlari bilan tanishamiz. Mana açıp ko'radigan bo'lsak, mana qadoq tarkibimiz bizdan chiqadigani mana o'zini bunaqangi qo'shimcha knopkalari ekan. Mana knopkalarni ochib ko'radigan bo'lsak, to'g'risi dahshat. Unboxing jarayonining o'zi zo'r. Mana o'zini har xil qo'shimcha, mana o'sha klaviaturalari ham bizda mavjud. Mana ichi to'la mana o'zini har xil knopkalari, ana endi klaviaturamizni ko'radigan bo'lsak, sal turib bilib olamiz, nima uchun buni qo'shib bergan ekan. Yaxshigina og'ir ekan. Xo'p, mana bizani klaviaturamiz ajoyib ko'rinish va dizaynga ega bo'lgan. Ko'pgina Bluetooth kompaniyasining boshqa klaviaturalari singari bunda ham o'sha Q, W, E, R, A, C, D, F knopkalarini qizilda alohida ajratib qo'yibdi. Bu yerda qora va seri rangdagi klaviaturalarni kombinatsiyasida o'rin olgan ranglaridan. Klaviaturalar ovozini eshitinglar, bosilishini. Xo'p, ana endi texnik xususiyatlar bilan tanishishdan oldin buni hozir kompyuterga ulaymiz, podsvetkalarini sizlar ko'rib olasizlar. Xo'p, ichidan chiqqan knopkalarga keladigan bo'lsa, kimgadir qora yoki kimgadir seri rang yoqishi mumkin. Agar buni, ya'ni klaviaturasini almashtirish ham ancha oson. Ya'ni knopkalarni olib, bemalol o'zingizga yoqqan rangdagini xohlasangiz, bir xilda qora rang yoki bir xilda seri rangdagi klaviatura qilib qo'ysangiz bo'lar ekan. Bu yerda ham o'zida aralash seri, aralash qora bo'lganiga, qolgan seri va qolgan qora knopkalarini mana sizga alohida bergan. Ya'ni ikki xil rangda xohlagan birortasini tanlab ishlatsangiz bo'lar ekan. Hop, mana kabelga keladigan bo'lsak, ancha mustahkam bo'lgan kabel, mana uncha-muncha narsaga uzilib ketmaydigan, ustidan to'qilgan ipga o'xshash va kabelni uzunligi ancha uzun, ya'ni bizga bemalol yetadi. 1.8 metr. Ana endi kompyuterga ulaymiz. Hop, klaviaturamizni mana kompyuterga ulab oldik. Podsvetkasini ko'radigan bo'lsak, prosta zo'r desak bo'ladi, sabab ranglari juda yorqiy va qanaqadir mazza qilib odam ana sochni haqiqiy klaviatura ishlatgandek bo'lasizlar. Ushbu rang kombinatsiyalarini 6 xil ko'rinishi bor. FN va F12 knopkalari yordamida u rejimlarni o'zgartirsangiz bo'ladi. Mana bunaqa yonib o'chuvchi yoki o'sha to'lqinli yoki o'sha однотонный, bir xilda yonib o'chib turadigan, qimillamasdan, ya'ni 6 xil ko'rinishda bo'ladi. Keyin bunaqangi однотонный rang bo'lsa, FN bilan strelka chap o'ngga bosib, boshqa ranglarga o'zgartirsangiz bo'ladi. Mana qaysi rang sizlarga yoqsa, aynan o'sha rangdagi o'zgartirib qo'ysangiz bo'ladi. Bundan tashqari yana bitta alohida rang rejimlari bor, ya'ni qaysi knopkani bosadigan bo'lsangiz, o'shanga qarab o'zgaradi. Klaviaturamizning keyingi yaxshi jihatlaridan biri bu, ushbu aytganimdek to'liq mexanika bo'lgani uchun bu klaviaturani bemalol 100 million marta bosishga Bluetooth kompaniyasi garantiya beryapti. Ana endi tashqi ko'rinishga keladigan bo'lsak, dizayni haqiqatdan chiroyli va ixcham ko'rinishda ishlangan. Knopkalarimiz plastikdan iborat, uni pastki qismi esa mana bu yog'i metal, tag qismi, ya'ni tagi plastikdan ishlangan va o'zini ushlab turuvchi rezinkalari bor. Har doimgidek bunaqangi o'zini noshkasini, mana noshkasini ko'radigan bo'lsak, mana bemalol, lekin rezinkasi ja mustahkam emas, ya'ni sal qattiqroq sirg'antirib olsangiz, sirg'anishni boshlaydi. Xo'p, ushbu podsvetkalarni kontrol qilish uchun o'zini programmasi ham bor, lekin Bluetooth kompaniyasi hali programmani ancha razrabotga qilish kerak. Ja unaqa ishlatish uchun programmasi qulay emas. Xo'p, bundan keyingi afzalliklardan biri bu, ustiga bemalol suv quyib yuborsangiz ham ishlaveradi. Ya'ni kofe, pofemi yo suv to'kilib ketib qolsa, o'ynayotgan paytingizda, masalan, o'ynayotgan paytda shunchaki uni qaytadan ustiga suv quyib yuborsangiz ham bo'ladi. Changga va suvga qarshi zaxtasi ancha yaxshi.
Xo'p, ushbu knopkalarimiz barchasi oddiy mexanika bo'lmasdan like strike texnologiyasiga ega va bu degani juda sezuvchanligi juda yuqori, bunoqa aytganda 0.2 millisekundda chust tutiladi va undan keyin mexanika bo'lgandan keyin hammada mexanikani tushunadiganlar biladiki, u qanaqa rangda deyishlari mumkin. Mexanikani shu jigarrang, ko'k, misol qizil kabi turlari bor. Aynan ushbu klaviaturamizda red ishlatilgan, ya'ni red switch. Red switch bilasizlar, tez chust tutquluvchi va ovozi ham ja yuqori chiqmaydigan, ya'ni tez chust tutqiladigan, ovozi o'rtacha chiqadigan mexanika hisoblanadi. Klaviaturamiz narxiga keladigan bo'lsak, ana endi ushbu klaviaturaning narxi $60, pastlash qotga o'sha Telegram kanal kompingiz orqali bemalol olib xarid qilib ishlatishingiz mumkin. Anu haqiqiy o'yin ishqibozlari yoki oddiy ish jarayonida ham juda yuqori sezuvchanlik xohlovchilar uchun bu klaviatura juda mos keladigan klaviatura desam bo'ladi. E'tiborlar uchun rahmat. Charchamanglar, savollaringiz sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha. Premiere Pro Zoro 2 siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.